Shunday deydi: "Uch xil inson borki, men qiyomat kunida ular bilan o'zim husumatlashaman." Buni yaxshilab yodlab olaylik. Qalbimizga olaylik va bunga hushyor bo'lib yuraylik. Birinchisi, Alloh taoloning nomini qo'yib ahd qiladi, shu ishni qilmayman deydi. Lekin yana o'sha ishini davom ettiradi. Ikkinchisi, ozod kishini qul qilib sotib yuborib, pulini yegan kishi. Bu odam bilan ham Alloh taolo men o'zim husumatlashaman deydi. Va uchinchisi, xizmatchini yollab, mardikor olib, usta ishlatib, uy qurdirib, ishi bitgandan keyin uni ishini to'liq endi qabul qilib, lekin uni haqqini bermayotgan kishilar bilan qiyomatda husumatlashaman deydi. Bu boblar juda ko'p bo'lyapti. Hayotdek uylar borsangiz, lekin fayz yo'q. Urush janjal, er erligi yo'q, xotinni xotinligi yo'q, bir-biriga it mushuk, farzandlar otaga hurmat, onaga hurmat yo'q. Na bir to'y buyurgan uyni ko'rasiz. Nimaga? O'sha yerda birovlarning haqqini bilmaganlik kasofati ham holatlarda ham ko'rinyapti. Mana bu uchta bosqichga hushyor bo'lishligimiz lozim ekan.